Bu uyni ko'rib yuragilardan ozgina bo'lsa ham qaniydi meni ham shunaqa uyim bo'lsa edi, qaniydi men ham shunaqa uylarda yashasam degan xayol o'tyaptimi? Yaxshi niyat hamda qattiq mehnat qiling. Ilohim Allohim hammani bundan-da yaxshi uylarga yetkazsin. Uy olaman deb yaxshi niyatda pul yig'ib yurgan yurtdoshlarimiz, ushbu uyni aynan siz uchun tavsiya etamiz. Barcha xonalari alohida bo'lgan 2 xona 3 xona qilingan ushbu uyimiz Chilonzor 16-kvartalda joylashgan bo'lib, yevro remont qilingan va remontdan keyin hali hech kim yashamagan. Mo'ljal Chilonzor metrosi Andalusdan pastroqda, Al-Xorazmiy Krukka yetmasdan 5 qavatli binoning 5-qavatida. Bu uyni barcha mebel texnikalari bilan birgalikda 67,5 ming dollarga baholadik. Yangi yilda bundan-da yaxshi uylar sizga nasib etsin deb qolamiz. Inshaalloh Allohim hammamizni barcha ezgu tilaklarimizga yetkazadi. Uyimiz sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib qo'ying va biz bilan bog'lanish uchun quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qiling.